Amir avtosalonda sizlar uchun ideal holatda yaxshi 2106 mashinasi kelib qoldi akalar, ko'rishingiz mumkin. Mashinamiz yili 88-yil, mashina holati akalar idealniy holat turibdi. Polniy asvejit bo'lgan, 213 motorlargacha bosilgan, qimmat ledlargacha qo'yib qo'yishdi. 4 ta yangi yumshoq balolargacha qo'yilgan. 0 litr oyna, 0 litr pakoylar qo'yilgan. Tayinrovka ruxsatnomalari hali 11 oy bor ekan akalar. Salonlarni ko'rishingiz mumkin. Salonlar ham zo'r holatda shumkalar qilingan. Xo'p, ko'rili solingan. Sidina holatlari ham ideal holatda turibdi. Xo'p, Pioneerdan yaxshi magnitofon, uslitar kolonkalargacha ham qo'yib qo'yishibdi. Mashina xullas ideal holatda. Video registratorlargacha ham bor. Temir gaz ballonli ustunovka qilingan, GP ruxsatnomalarigacha ham bor. Polniy asvejit bo'lgan, shumkalar qilingan, 213 motor, texnik tomonlari hech qanaqa muammosi yo'q. Mashina idealniy holatda turibdi. Bu mashinani okalar bilgan odam juda yaxshi biladi. Xo'p, narxini sizlar mazza qilib minishingiz uchun bo'ladigan narxim ham yo'q ekan. Sizlar xohlaganda aytmet bo'ladi. $2100 baholaydi. Bemalol telefon qilib baraka qilishingiz mumkin akalar.